İkinci savolim ham bor deding. Bismillah. Nima, taqvo qilayotganingizda qanaqadir hali kamga o'xshaveradi-da, masalan, qanaqadir bir ishda taqvo qilsangiz, ashu bir narsa yetmay qolgandek bo'laveradi, uni mukammal qilishga harakat qilasiz, yana bir narsa chiqib qoladi. Keyin xullas oxirida xulosa keladiki, hali mukammal taqvo qilishni ilojisi yo'q, faqat tuyuladi. O'shanga keyin bu bitta masala. İkincisi, haligi namozda hali hayol qochishi rasa ko'p bo'lyapti, domla. Shu nima bilan to'g'rilasa bo'lar ekan, hayol ketib qolaveradi. Haligi ko'p o'ylagangami yoki taqvoni ko'proq harakat qilgangami, men tushunmay qoldim shuni. Shu savolim. Xo'p, Alloh taolo Qur'oni Karimda vattaqulloha mastata'tum degan. Taqvoga qo'ldan kelgancha harakat qilinglar degan. Mana shu oyatni o'zi dalil, taqvoni siz bilan biz o'ylagandek mukammal qila olmaymiz demak. Alloh taolo biladi buni. Bilgani uchun qo'ldan kelgancha harakat qilinglar degan. Qo'ldan kelgancha harakat qilishligimiz ilm asosida bo'ladi. Masalan, vasvas bilan taqvoning farqi tahoratda qo'limizni 3 marta yuvishga buyurilganmiz. 3 martada pok bo'ladi. 4-chi marta yana yusammikin desa, u endi yana tozalik emas endi u. U vasvas endi. 3 martada taqvo taqvo bo'ldi. Hatto ulamolar aytadiki, 2ta yudimmikin, 3ta yudimmikin degan gumonga borsa, 2ta da to'xtaydi. 2ta da 2 marta 2 marta yuvsa toza bo'ladi-da. Lekin 4 marta yuborsa isroh bo'ladi. Dengizda bo'lsa ham isroh bo'ladi. Suv emas, vaqt isroh bo'ladi. 4-chi marta yuvishlikka ketgan vaqtni boshqa narsaga sarflash kerak. Taqvo mastata'tum istitoatimiz yetkunga qadar qilinadi. Va taqvo Alloh bilan banda o'rtasidagi sir bilmaymiz. Nima uchun bizga taqvoni mukammal qila olganimizni his qila olmaymiz? Nimaga? Chunki taqvoda to'xtab qolmaslik uchun. Sahobalardan 10 ta sahoba jannati deb bashorat berilgan. 10 ta. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu jannati ekanliklarini Rasulullohni o'zlaridan eshitganlar. Shubhalar yo'q edi. Lekin aytardilarki, bir oyog'im jannatga kirmaguncha, ikkinchi oyog'im tashqarida qolgan bo'lsa, hali xotirjam bo'lmayman deganlar. Bo'ldi, hammasi 100% demaganlar. Bitta oyog'im kirsa ham xotirjam emasman. Ikkalasini kirgandan keyin alhamdulillah deyman deganlar. Qachon faxrlanaman deganda mezonda faxrlanaman men deganlar. Mezonda taroziga tortilgandan keyin ko'rinadi faxr. Hozir hamma o'zicha faxrlanaveradi. Bunim bor, bunim bor deb. Asl faxr u yoqda, mezonda. Shuning uchun taqvoni biroz kamga o'xshab turishligini o'zi iymon. Yana bizni harakat qildiradi. Hali qo'rquv bilan umid o'rtasida shu maqom shu. Qo'rqasiz, taqvoim biroz kam bo'lib qoldi-da deysiz. Umid qilasiz, yana taqvoga harakat qilasiz. Agar ikkala narsadan bittasi bo'lmasa, odam to'xtab qoladi. Qo'rquv bo'lmasa, ha taqvo qilib qo'ydim-ku deb amal qilmaysiz. Agar umid bo'lmasa, taqvoni epla olmasa kamman deysiz, yana damdana boradi. O'shaning uchun ham qo'rquv ham umid insonni aylantiradi, ikkita qanot uchiradi. Namozda ham shu, namozda bo'layotgan vasvaslar insonning iymoniga dalolat qiladi. Iymoningiz borligi uchun sizda vasvas bor. Shayton iymoni bor xonadonga o'g'irlikka tushmoqchi bo'ladi. Kambag'al uyda hech narsa yo'q xonadonga tushib nima qiladi? Eshigini yopib ket degan ekan haligi kambag'al uyiga bir o'g'ri tushib, rosa qidiribdi, bir narsadan topa olmagan. Chiqib ketayotganda eshigini yopib ket desa, o'g'ri aytibdi, "Men umrimda birinchi marta o'g'irlikka tushib, xonadonni xizmatini qilib ketyapman." Qalbimizda iymon borligi uchun shayton unga harakat qiladi. Shaytonning birdan bir vazifasi iymonimizni olib qolish. Endi vasvas bo'lar ekan, "Ha, alhamdulillah iymonim bor ekan" deb xotirjam turmaymiz. Vasvasni zikr bilan mudohala qilamiz. Zikr bilan vasvasni chiqaramiz. Chunki qalb Allohni zikri bilan xotirjam bo'ladi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Qalblar Allohni zikr qilish bilan xotirjam bo'ladi. Zikr har doim Alloh akbar, astagfirullah, alhamdulillahni o'zi emas. Zikr uni taqozosi bilan zikr. Qadimgi tasavvuf ulamolar aytadiki,
bizim astagfirullah degen zikrimiz üçün ham astagfirullah deyişken. Yani tilni özüdeki istiğfarını özü kifayemez. İstiğfarını takvazasıge hareket kılışımız gerek. Kalbimizde her daim Allah'ın zikriye bağlı kılışımız gerek. Til bilene meyçem yakşı da kalp örgen adı. Lekin onge özü kifaye kılmaslık gerek. Endi namazda vasvaslarını haydaşlik, yani vasvasge mağlub bopkamaslikini yolu Mu'minun suresinde Allah Ta'ala işare kıyan. A'udhu billahi minash-şeytanir-racim. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِزَّكَاتِ فَاِلُونَ degen. Mu'minler necat taptı. قَدْ أَفْلَحَ ötken zamanda ve ta'kid bilen. Elbette mu'minler necat taptı. Nemege? قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Çünkü onlar namazlarını huşu bilen okuşadı. Huşu mene şu. Vasvas keledi, onu haydaydı. Vasvas keledi, onu haydaydı. Vasvas kelişten çarçamaydı. Huşuli adam onu haydaştan çarçamaydı. Vasvas keli geçip etmeydi. Huşu şu. Hop, huşunun sıfatı ne? وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Lagudan yüz uğradılar. Lagu dünyaga ham oxiratga ham foydasi yo'q narsalardan yuz o'girish. Qilayotgan ishingizda na tijoratingizga foydasi yo'q, na oxiratingizga foydasi yo'q gaplarga aralashib qolsa, inson qalbiga kelgan vasvasni haydab chiqara olmay qoladi. Orqasidan Alloh taolo zakotni zikr degan. Qur'onda qayerda namoz kelsa, yonida zakot kelgan. Ha? Va aqimus solata va atuz zakata kelgan. Bitta mana shu o'rinda namoz bilan zakot o'rtasiga lag'udan behuda narsalardan yuz o'girish kirib qolgan bitta oyat. Ulamolar aytadiki, bu oyat aslida xushu bilan namoz o'qishni sifati. O'shan uchun bu ajratmaydi zakotdan namozni. Bu namozni xushu bilan o'qishlikni sifati bo'lganligi uchun bu ham namozga kiradi. Bu joyda ham namoz bilan zakot yonma-yon kelyapti deydi. Demek, huşu bilen namaz okuşlikke birlemçi kaide bihude narsalardan yüz kuruş gerek. Vakt ünümlü. Vaktte cilabını uçlaşımız gerek. Umur kem. Amanat dünyada yaşayabımız. Daim ya ahiretimizge ya dünyayımızge manfaat keltiredigen iş kalışımız gerek. Bizden keyin ümmet bizden kaldırgen manfaatlardan keyingi gışlarını koysun ümmet tezra ayakka tursun üçün. Allah Teala barçalarımızın huşu bilen namaz okuyun diğerler safhede kılsın. Amin. Selamat bulayım.